السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيسان شمال قندي سياق شمس لقدت بسلين أمام بولا صاب بولا أيزلر. بونك فيديو مزي إن شاء الله أجاي فيديو بلدة چونك بوغن عرفكون أيزلر وشو بوغن أيزلر مسجد النبوي يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجدلر أدملر طول بلدة كأنك رمضان كندي بلدة. بونك فيديو مزي إن شاء الله شو حرام دي عرفكون قنقان بلدة أوز حاجيلر مكة ده هم حاجيل أوز مكة ده عرفكون بوغن عرفت ده أوز هم لكن مسجد نبويه كملر كلاد دسرين يعني حاجلر بوميده لكن اهل بلدلر بولاده مدينه منوران اهل يا تشقدان كيغانلر جددان طائفتان كيغانلر مسجد نبويه كلشده چونكي شو وقتكا ادملر رسا كان بولاده حاجلر بومغان چون ادملر كان بولاده اشون چون شو وقت فرصت اولشيب زيارت قولشده مسجد نبويه اشون چون ادملر رسا كوب جام بولشده يعني ان كوبلر عرب بولاده ان شاء الله بوغ فيديومز شو عرفه كون مسجد نبوي قناقم حالت بولاده چون سيلارغه كوساتمان قايلر عزیزلر آذردن بلی یابد ممکن ماشاءالله تبارک الله آذر عزیزلر مسجد نبویدن تقریبا آیاگا بر 15 دقیق uzoq deman shunani shuncha uzoq joydan to'xtatib ketyapman ya'ni odamlar shuncha ko'p azizlar shitam hammasi to'libdi azizlar mana shu hammasi bo'sh bo'lardi lekin to'libdi azizlar ماشاءالله تبارک الله hozir biz mana shu joydan ko'ryapmiz odamlar rasa ko'pligini qani masjid naboy qanaqa bo'ladi kelinglar birinchi videomizni boshladik عزیزlar آذر بس توبتین دال دادمیز من او سوختات توبتین دیلده مسجد نبایی شنه تور کسیز مسجد نبایی کرده خیلی عزیزlar یولگانما بیلشه یبت خیلی ماشاءالله تبارک الله که انو که رمضان دیست عزیزlar یولگا کتیاد کنیزگه نما استسیز توفاز سوم خورمام قطقم ماشاءالله تبارک الله عرفه کن عزیزlar برکت کن بولده سبحان الله اما هر نس ترقته ده یعنی هر کم یخشی یولگا چوفه ده ماشاءالله خیلی منت خورما بیلشه یبتی ماشاءالله تبارک الله یوم عرفه دیب ماشاءالله هم من اصلا ناب کبتی ماشاءالله تبارک الله yurgan vaqtimizda 3 ta osh oldik. Ha. Hammalar to'yib ketardi. Mashallah tabarakalloh. Bu qami. Eyvah. Eng ko'p odamlar suv tarqatishyapti, mashallah tabarakalloh. Hozir hamma qayerlar mashinalarini to'xtatib kelishyapti. Lekin qo'lga ko'rasiz, qo'llarga ko'rasizki, yo suv ko'tarib olgan, yo osh ko'tarib olgan, yo xurmo ko'tarib olgan qayerlar. Hayla yo'lga suv qo'yib qo'yishgan. Muzdakkina. Mashallah tabarakalloh. Yo'lda har yurganingizda suv to'lla. Eyvah, mashallah. Xurmolar, mana mana ham qayerlar. Maşallah, tebarek Allah. Bu keçkinaraq. Eyvah. Maşallah. İnşallah haram. Şimdi doğru. Mescidine bu inşallah. Kiyin kayla izler. Maddeyim buranısı. Terkati yapacağım. Ama adamla topla konuşmuştum. Albek muhasa buladı. Albek muhasa şunağın buladı. Azizler bu kollar Ramazan kundi buladı azizler. Sizden ne bu? Ege kiseyiz ki anı ki Ramazan his kılaz. Ki anı ki Ramazan'dasız. Ege ahirinci Ramazan kollardı his kılaz. Ha yapsamad? Ha maşallah. Ege. این آخر کنگم که رو دکش نخیلی رمضان ده احواله بز بلم عزیزلر رحمت الله انا کامردن شرم قریدوان دایمان و بلمزگه ابسامد انشاءالله توغر مسجد نبایی خیلی عزیزلر سونو قنده قویش بکن انشاءالله شون چه سون انشاءالله تبارک الله وانتیم خیلی Maşallah, tebarak Allah. Bu Medine'ni aizler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ni bereket digerler. Bu Medine'ni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua kigerler. يا فرحتنا كوان لما تا رمضان يا فرحتنا كوان لما تا رمضان بالونس و زر يولغا كيتيوتكانديك سبحان الله بالماشينا كورديك حاضر قايلار ارقاسن اوچيب نما قيليپتي بيريپتي انا الله ماشيناسين تولدرب ايگ دو سو اشاغان نسالارده تساتيب تولدرب كيب ان شاء الله تبارك الله انا الله هيلا حماغا تارقاتي حما توبلاندا ما شاء الله تبارك الله ماشينا تولدا ازلر تولدا سو بلان دو تسات قويغان ما شاء الله الله يجزاك خير شكرا ما شاء الله قايلار ماشينانا ماشينانا كورياسلام تولداليغنا هات سواد تولا ها ماشنا بو عزیزلر مدینه رو برکت عزیزلر رسول الله صلی الله علیه و آله دعا دارم الله بندن تشکر عزیزلر هر بر قدم سو هر بر قدم سو بله مدینه و آدم نشوف نصف در قدشه هل زرنا جبریل تسمو محاربنا بتلاوت ترتيب هل زارنا
Azizler, maşallah, tebarakallah. Masjide Nebevi kıyam ettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem masjide gittik hayırlar. Hatem kurba. Allah yahyik. Maşallah, tebarakallah. Hayırlar, adamlar da kubli gün hayırlar azizler. Kili çıtık hayırlar, adamlar da kili için. Maşallah, tebarakallah. Subhanallah azizler, mündey. Halet acayip. Subhanallah, adam da yürek gevredi. Subhanallah azizler. Mündey nimet. Ve mündey kerem. Subhanallah. Bu harike kigen ve fikir kigen insanga. Aqliga uradi azizlar. Subhanalloh. Xayrlar. Har bir qadam albatta har bir narsa beryapti. Subhanalloh. Mashalloh, tabarakalloh. Masjid Nabaviy. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam di masjidlari azizlar. Xayrlar. Hatto ham suv tarqatyapti. Mashalloh. Azizlar, shuncha narsa olib kelganimiz bu Haram Masjid Nabaviydan tashqari bo'y azizlar. Xayrlar. Haramda ichiga unday narsalar berishyapti. Subhanalloh. Xayrlar, hamma dasturxonga o'tiribdi. Xayrlar, duo qilib o'tiribdi. Bugun azizlar dunyoning eng yaxshi kuni azizlar. Alloh subhanahu taoloning oldiga eng yaxshi kun shu bu kun azizlar. Xayrlar, hamma dasturxonda qo'yib qo'ygan, hamma o'tiribdi. Iftorlikka azonga qarab o'tiribdi hamma. Mashalloh, tabarakalloh. Xayrlar azizlar, dasturxonlarda har bir qadam dasturxon. Mashalloh. Mashalloh, tabarakalloh. Odamlar turibdi azizlar, Masjid Nabaviy turibdi. Azizlar, bugun sizlarga aytganimdek, dunyoning eng yaxshi kuni, av yilda eng yaxshi kuni shu bugun azizlar, ya'ni Yawmul Arafa. Bu kunga bilasizlar, Alloh subhanahu va taolo birinchi osmonga tushadi. Birinchi osmonga tushadi, atayaki, malaikalar, qaraylar, mana abdimi har tomondan to'planib bir joyga kelishyapti. Ya'ni Arafatda to'planishyapti. Va malaikalar, shohid bo'linglarki, men shularning hammasini gunohlarini kechirdim dedi. Subhanalloh. Bugun azizlar barakat kuni. Odamlarni ichkarida kezirgani qo'ymayapti. Odam to'libdi, mana shuning uchun qo'ymayapti. Tepa chiqinglar deyapti. Azizlar, batta qatiq bilan suv berishyapti. Mashallah. Omagarlarga hatto berishyapti. Non bilan qatiq suv. Alloh yotikum al-afiya. Mashallah, tabarakalloh. Hamma tepa chiqyapti. Joy yo'qligi uchun. Qaylaysizlar, Masjid Nabaviyni ich. Mashallah. Odam to'la, ha? O'natlar ham, qani? Yo'lak yo'q. Mashallah. Ichkariga kirsamiz yaxshiroq edi, ha? Kechroq kelib bizlarga. Qizil-qizil kiyib olishgan uni. Ha, ha. Mana-mana. Bolar, nima edi? Ya'ni bironta kasal bo'lsa, og'riqsa borib yordam berishadi. Eyvo, mashallah. Endi biz tepa chiqyapmiz. Sizlar Masjid Nabaviyni tepa tomoniga ham chiqdik. Chiqayotganimga charchadim. Maşallah, tebarakallah. Manzaranı kaylar. Maşallah. İçkeri götürürüz mü? Ha, rahmetullah. Kandey, manzara rasa zor ha? Maşallah. Kıyaş bilem, rasa zor geliyordu. Maşallah, tebarakallah. Ha, Samet? Maşallah. Bu manzaranı özlerin kilip gösterelim. İnşallah, kudama nasip kısa. Hemen kilip görürsün. Amin, amin. Maşallah, tebarakallah. Azizlar, shukurlar, hozir rasa issiq bo'lyapti. Hozir taqriban yarim soat bor azizlar. Hatto issiq, rasa issiq hozir havolar. Mukayyif joyda o'xtaryapmiz. Ya'ni havo joy. Hatto tepaga ham, Masjid Nabaviyning tepa tomoniga ham bunday mukayyif qilib qo'yishgan qaylar. Bunday mukayyif qilib qo'yishgan va soya qilib qo'yishgan. İşte, inshaalloh işte o'tiramiz. Mana işte o'tiramiz, ha, soat. Mashalloh, tabarakalloh. Mukayyiflarda ham ikki tomondan havo kelyapti. Mashalloh. Ashta o'tiramiz inshaalloh. Azizlar, batta ham odamlar o'tirgan joyga, ya'ni dasturxon qo'yilmagan, lekin odamlar o'tirsa, bunday nima berishyapti, vojibat berishyapti qaylar. Mashalloh, tabarakalloh. Hayga haramdi vojibatlari. Mashalloh, tabarakalloh. Hatto zamzam tarqatyapti. Mashalloh, tabarakalloh. Mashalloh. Azizlar, men ham qoshiq oqtarib borgandim. Qaylar, men ham 3 ta oldim. Atsamat bilan. Do'stimga. Lekin azizlar, taom uncha to'lmabdi. Lekin odamlar kelishyapti qaylar. Qaylar, odamlar kelishyapti. Hozir shomga taqriban bir 15 daqiqa bor, to'ladi deb aytam. Azizlar, o'tirib oldik. Qaylar, meni ham olib kelib oldim. Keyin Abzamat yo'lga osh olgandik, ha? Yo'lga osh olgandik. Subhanalloh, ayni tushganimizda haromga chorob kiyamiz, yemadik o'zimiz. O'zimiz yemadik. Nasib bo'lmadi. Eyvo, Masjid Nabaviyning ichiga kezirgani qo'ymaydi azizlar. Ashin uchun bitta sufraga tashlab keldik. Eyvo. Shuncha charchab, ashin to'masga yo'q kiyamizga bittani boshqani nasib etdi. Subhanalloh. Nima uchun azizlar Masjid Nabaviyni ichiga osh kezirgani, ya'ni yog'lik narsani kezirgani qo'ymaydi. Oddiy mondek non, qatiq, suvni kezirgani qo'yadi, lekin yog'lik narsani kezirgani qo'ymaydi. Ha, buni ham qo'ymaydi, ha. Uni bilmadi. Ayva. Mashalloh, qaylar
Aş bu masaya mı izler? Şunça avukat, şunça netse maşallah, tebarakallah. Maşallah izler. Medine'nin bereketi izler. De, takriben hazır Şam azangı, takriben bir 10 dakika ya 15 dakika kaldı. Şu barabarga, sizlerge, Yom-ül Arafa'nı tarif kutere sizlerge. Bugün izler Yom-ül Arafa. Yom-ül Arafa ne dediğine izler? Bu Yom-ül Arafa dünyanın en yakışık konu izler. Bu kunda Allah subhanahu wa ta'ala rasa yaxshi ko'radi. Bu kiga Rasululloh sollallohu alayhi bu kunda zikr qilinlar aytadilarki, kimiki shu bugun ro'za tutsa, yomil arafa kun ro'za tutsa, keladigan yili va shu yilda gunohlarini kechiradi deganlar. Qani aloqayn bir kunda ichiga Alloh subhanahu wa ta'ala 2 yilda gunohlarini kechiradi. Qani aloqayn, ya'ni bir kunda ichiga Şu kunda izler, yomil arafa kuna izler, şeytan rasa yığlaydı. Yani rasa hafa buladı. Ne için deseleyin? Şeytan atakan ki, ben tuğla sana birinci kundan, yılda birinci kunda, yılda ahirinci kun geçer, mullerde bu insanlarda günahı gar kılaman. Lakin Allah subhanahu ta'ala kere bir kundi içge mullerde günahlarını keçirvaladı. Dip, şunca yığlayken şu bugün yomil arafa kunu şeytan, bugün izler rasa muhim bugün. Yani rasa muhim kuna izler. Çünkü hamma kuşkılada ki şu hayrat yani yakşı yılga, sadaka kub kılışka. Hatta ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki şu bugün sadakanın kubayı terirler digerler. Ve çünkü bitti amayda gene amel Allah subhanahu teala'nı aldıgak tanesek. Çünkü hamma şu yakşı yılga, yakşı nimaga kuş kılışada. Hatta ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu kundi yenem tarif kıbirerler atarlar ki şu bugün kub dua kılıyla. Allah subhanahu wa ta'ala en kub abdilerine cehennem azabıdan icat verer digerler. Subhanallah. Şu bugün aizler yevmel arafa kub dua kılıyla. Bu hatta biz yem isteğinden çıkarmayla aizler. Yani aizler bugün yevmel arafa. Dünyanın en yakşı konu. Takriben aizler hazır. 5 dakika kaldı. 5 dakika kaldı ozonga. Hozir tayyorligimiz olyapmiz. Bu tayyorligimiz azizlar, mana bilan kiradi, mana bunday tayyor kiradi azizlar. Qaylar, suv, qatiq bu Ramazon kunga rasa ko'p bo'ladi. Hatto yomil arafa ham rasa ko'p bo'ladi. Buni endi tayyorligini sizlarga ko'rsatamiz. Azizler, alhamdulillah. Şam namazımızı muqabildik, alhamdulillah. Aylar azizler, manzaranı görürler. Keçəsi zamanlar. Maşallah, tebarakallah. Aylar. Maşallah, tebarakallah. Keçəsi hem güzel, kündüzü hem güzel. Maşallah. Az indi, paska çöp sırada, pasa halat diyem sırada kusadık. Aylar. Azizler, aylar. Maşallah, hamma çıkıp gidiyordu. Maşallah, adamlar kubeyi yürüyordu. Maşallah. Az indi biz pasta çöpüz. Maşallah, tebarakallah. Adamlar, maşallah, tebarakallah. Kanı ki Ramazan konu değilsinler sizler. Subhanallah. Mana azizlar, haramdan ham chiqdik. Hozir endi to'g'ri mashinaga. Masjid Naboiydan to mashinagacha azizlar, taqriban oyog'iga bir taqriban 15 daqiqalik yo'l azizlar oyog'iga. Rasa uzoqga to'xtatdik. Qaylar hamma chiqib ketyapti. Mana alhamdulillah azizlar, mashinaga ham rasa yaqin qoldik. Shunda azizlar, bugun Arafa kuni azizlar. Shu bugun rasa muhim kun. Ashunchan Vaktim ki sizlerge Masjid Naboiyni holatini ve hojilar yo'qligini sizlarga ko'rsatay dedim. Azizlar uzr qancha kun bo'lyapti video tushirolmayapman YouTube'ga. Chunki shu ishlar bilan bo'lib hech ham bo'sh bo'lib montaj qilib tushirolmayapman. Chunki montajga ko'p, ya'ni vaqt rasa ko'p oladi. Shuning uchun hech ham bo'sh bo'lib video tushirolmayapman. Inshaalloh undan keyin rasa zo'r videolar turib turamiz inshaalloh. Shunda azizlar, videomiz oxiriga yetdik. Agar bu video sizlarga yoqgan bo'lsa, like beroyinglar, kanalimizga obuna bo'lib olinglar. Keladigan videomizda ko'rishganimizcha. Assalomu alaykum.